Akalar, 2026-yilda smart uzuklar ham trendga chiqyapti, xudo xohlasa. Polodo brendidan yangilik smart uzuklarimiz kelgan. Xo'p, bunimizni asosiy funksiyalarini aytib o'tamiz. Qadamlar sanaydi, xo'p, qadamlar sanaydi, qondagi kislorod, yurak urishi, undan tashqari sleep monitori, soatlari, undan tashqari kamerani qo'l harakati bilan boshqarsanglar bo'ladi ekan. Xo'p, telefonga tegmasdan SMSlar kelar ekan, telefonga ulanadi. Mana, o'zini ekranlari ham bor. Ko'ryapsizlar, akalar, mana juda ham sifatli, xudo xohlasa. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Juda ham sifatli, ishlashlari zo'r. Qo'lda turishini ham ko'rsataman. Ha. Uzukka qiziqadigan akalarni jo'natib qo'yamiz buni.